Mahallalarda osoyishtalikni ta'minlash, huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish profilaktika inspektori zimmasidagi eng muhim vazifa. Buning uchun ular zarur bilim va ko'nikmalarga ega bo'lishi, o'z faoliyatini yaxshi bilishi lozim. Matonat ko'rsatuvining bugungi qahramoni o'z zimmasiga ana shunday sharafli mas'uliyatni olgan. Ichki ishlar tizimiga qiziqish Sardorbek Xurqo'ziyevda o'quvchilik paytidayoq uyg'ongan. Maktabni tamomlaganida esa uning qarori qat'iylashgan. Bolalik orzusi endi yigitlik maqsadiga aylangan edi. Bugun u kasbiga mehr qo'ygan chinakam vatanparvar xodim. Yilda ichki ishlar vazirligiga qarashli Toshkent oliy harbiy texnikumiga o'qishga qabul qilingan Sardorbek dargohni a'lo baholarga tamomlab, o'z orzu qilgan tizimga ishga qabul qilindi. Shu kungacha u ichki ishlar tizimining bir qator yo'nalishlarida fidoilik bilan xizmat olib bordi. Hozirda esa Paxtaobod tumanidagi Terakdagi mahallasida profilaktika katta inspektor lavozimida ishlab kelmoqda. Meni bu ichki ishlar sohasiga qiziqishim maktab yillariga to'g'ri keladi. Sababi men o'zim akam Xurqo'ziyev Sirojiddin Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasini turli sohalarda xizmat qilgan. Akamni ichki ishlar libosida ko'rib, men ham ichki ishlar xodimi bo'lishga, shu libosni kiyishga qiziqib, 2006-yilda Ichki ishlar vazirligi qarashli Toshkent oliy harbiy texnika bilim yurti birinchi bosqich kursanti sifatida o'qishga qabul qilindi. Ushbu bilim yurtini 2010-yil tamomlab, Ichki ishlar vazirligi qarashli qurol qo'shinlar xizmatida o'z xizmatimni boshladim. Shundan so'ng xizmatimni kelgusi davom ettirish maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi profilaktika inspektori lavozimida xizmatimni boshladim. Xizmatim davomida profilaktika katta inspektor lavozimlarida ishladim. Shundan so'ng o'z xizmatimni davom ettirib 2020-yilda Paxtaobod tuman ichki ishlar bo'limi huzurliklar profilaktikasi bo'limida o'z xizmatimni davom ettirib hozirda Paxtaobod tuman ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizlik xizmati huzurliklar profilaktikasi katta inspektori lavozimida xizmat qilib kelmoqdaman. Ushbu kasbga qiziqishimni avvalambor ota-onamning duosi, ota-onamni juda o'rni katta deb bilaman. Sababi bizning oilada harbiy libos kiygan, ichki ishlar xodimi libosini kiyganlar ko'pligi sababli ota-onam meni ham shu ichki ishlar xodimi bo'lishimda katta rol o'ynaydi. To'g'ri, hamma kasblar ham o'ziga yarasha sharafli, lekin ichki ishlar xodimlari bo'lish boshqacha. Shu asosida men o'z mutaxassisligim yetuk kadri bo'lish maqsadida hozirda Ichki ishlar vazirligi qarashli akademiyasini sirtqi ta'limi 3-chi kurs bosqich talabasiman. Men ushbu Ichki ishlar vazirligi akademiyasini tamomlagandan keyin o'z ustimda yanada kuchliroq, qattiqroq mehnat qilib, professional xodim bo'lish maqsadida o'z xizmat faoliyatimni davom ettirmoqchiman. Meni kamtarona xizmatlarimni yuksak baholab 2023-yil 25-oktyabr Ichki ishlar xodimlari kuni munosabati bilan 3-chi darajali benuqson xizmatlari ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bu menga motivatsiya beradiki, kelgusida xizmat faoliyatimni yanada kuchliroq olib borishga, shijoat bilan xizmat qilishga sabab bo'ladi. Hozirda xalqimizga, prezidentimizga sadoqat bilan xizmat qilish oliy burchimiz deb bilaman. Xalq tinchligi, yurt osoyishtaligini ta'minlashdek sharafli kasb egasi bugun mahalla yettiligi tarkibida fuqarolar muammolarini hal etish, hudud aholisining daromadlarini oshirishda ham faol. Tezkor jarayonlarda u o'zining eng asosiy vazifasi mahalla osoyishtaligini ta'minlashni unutgani yo'q. Har bir yosh uning nazoratida.
Ko'rsatuvimiz qahramoni bugun mahalladagi nizoli oilalar, muammosi bor xonadonlar, nazorat ostidagi shaxslar, ishsiz fuqarolar, tadbirkorlik qilichsidagi bo'lgan yoshlar bilan ham muntazam suhbatlar olib borib, barchasini mahalla bilan hamkorlikda ijobiy hal etib kelyapti. Shu boisdan mahallada shu kunga qadar jinoyat sodir etilmadi. O'z oldiga aniq maqsadni qo'yib, bugun xizmat qilayotgan Sardorbek Xurqo'ziyevni tuman ichki ishlar bo'limi rahbariyati ham ijobiy tavsiflaydi. Men Paxtaobod tuman ishlar bo'lim boshlig'ining ma'naviy ma'rif ishlar bo'yicha o'rinbosari podpolkovnik dehqon Bobomurod Tojmamatovichman. Hozir qo'l ostimdagi xodim, profilaktika katta inspektori mayor Xurqo'ziyev Sardorbek Sotivoldichni faoliyatiga bevosita to'xtaladigan bo'lsak, bu xodimni men nabul bevosita rahbar sifatida hamda uni kursantlik paytimiz 2006-yildan beri bu xodimni taniyman. Birga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Toshkent oliy harbiy texnika bilim yurtiga o'qishga kirish uchun mana shu Paxtaobod tuman ishlar bo'limida nomzod sifatida kelganimdan birga tanishganmiz. Shundan beri men xodimman 4 yil davomida birga o'qidim, birga bitirdik. Qiyin sharoitlar bo'ldi. Qiyinchilikka sabot bilan erishdik. Bu leytenant zvayna bilan o'qib, ota-onaning oldiga kelish oson emas bu. 2022-yilda bu Paxtaobod tumaniga lavozimga tayinlandim. Tayinlanganda shu yerda Pradagi katta inspektor lavozimida xizmat olib borayotganiga guvohi bo'ldim. Shundan buyon men ushbu xodimni xodim sifatida hamda bevosita kursdoshim sifatida yaxshi fikr bildira olaman. Sababi uni mehnatini, qilayotgan xizmat faoliyatini bevosita o'rgandim. Yashash xonadoniga bordim. Yashash xonadoniga borib, oilaviy sharoitni o'rgandim. 2 o'g'il, 2 qizi bor. Hozirgi kunda yosh profilaktika inspektorlarimiz ko'p tizimimizga yangi qabul qilingan. Profilaktika inspektorlari ko'p. Buni qo'llasizda ham 3 ta profilaktika inspektori bor. 3 ta profilaktika inspektor ham o'zining tajribasidan kelib chiqib, ustoz shogird an'anasida ishlash jarayoni, fuqarolar bilan arizalarni bajarish, xodimlar bilan yurish, mahallada tinchlik osoyishtani saqlash uchun o'zini bor bilim ko'nikmalarini yosh xodimlarga o'rgatib kelyapti. Kelgusida ushbu xodimni yuqori lavozimlarda xizmat faoliyatida, bundan ham yuqori lavozimlarda xizmat qilishiga davlat mukofotlariga, vazirligimiz mukofotlariga tavsiya qilishga taklif bera olaman. Kun o'z o'rnini asta qorong'ulikka bo'shatib, zamin uzra tun cho'kkan palla. Bu vaqtda ko'pchiligimiz oila davrasida bo'lamiz. Siz u bizning xotirjam dam olib, uxlashimiz uchun esa Sardorbek singari osoyishtalik posbonlari tunni tonga ulab vatanni qo'riqlaydi. Har kun otasidan duo olishni kanda qilmaydigan qahramonimiz mana navbatdagi tungi xizmat uchun yo'l olmoqda. Hammalaringlar ishlaringlar ilgari bo'lsin, niyatlaringlar xolis bo'lsin. Qilayotgan ishlaringlarga Alloh barakat olsin. Yo'llaringlar ochiq bo'lsin. Nima maqsadingizlar bo'lsa, Alloh yetkizib, qilayotgan ishlaringlarga Alloh barakat olsin. Har xil balo, qazo, o'tovatlar bilan Alloh o'z saqlasin. Bo'pti dada, men ketdim ishga. Bo'pti, yaxshi bo'pti. Bo'pti. Thank you.
ichki ishlar xodimining vazifasi shunday. U xizmati sabab ko'p vaqtini oila davrasida o'tkaza olmaydi. Bu insondan o'ziga xos matonatni talab qiladi. Xo'sh, bunday holatlarga qahramonimizning ayoli qanday munosabat bildiradi? Ko'rganimizga 12 yil bo'ldi. 12 yil davomida 4 ta farzandli bo'ldik. Shu 12 yil davomida shu inson bilan yashab juda baxtli hayot kechirdik. Har xil hayotda past-balandlarini ko'rdik. Lekin baribir ham bir-birimizni tushunib, bir-birimiz bilan kelishib yashaymiz. Shunday insonni ayoli bo'lganim bilan faxrlanaman. Ko'chada ham faxrlanib yuraman. Vatanimizning xizmatchisi, himoyachisi kechayu kunduz elda xizmatida. To'g'ri, uncha uyda bo'lmaydi, kechayu kunduz xizmatda bo'ladi. Lekin baribir bizga ham vaqt ajratadi. Biz uchun bu faxr, chunki bu vatanimizga xizmatini qilyapti. Bolalarimiz kelajagini vatanparvar qilib tarbiyalashimizga hissasini qo'shyapti. Shular bor tinch uyimiz. Barcha ichki ishlar xodimlariga rahmat aytib qolaman. Bitta emas, barcha ayollar xursand, faxrlansa kerak turmush o'rtoqlaridan. Mahallalarda har xil holatlar, har xil vaziyatlar bo'ladi. Ishdagi og'ir yengilini bildirmaydi hech qachon. Yaxshi kayfiyatda keladi. Albatta, bunaqa yaxshi hayotimizga, yaxshi yashashimizga sababchilar bor. Bu qaynotam bo'ladi. Qaynotam bergan yaxshi tarbiyasi, to'g'ri yo'l, halol yo'l deb bergan har kuni aytadigan gap so'zlari, duolari, har kuni uyga necha marta kelib kelsa, har kirib chiqqanda duo qiladi. Duosiz chiqarmaydi hech qachon ko'chaga. Duolari shu qaynotam sababchi, eng asosiysi qaynotam duolari bilan, maslahatlari bilan shu darajaga yetgan. Shu qatorda xo'jayinim rahbariyati tomonidan berilayotgan imkoniyatlar, shart-sharoitlar, qo'llab-quvvatlashlar juda ham keng darajada. Ularga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Profilaktika ishi birinchi navbatda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishni ta'minlash, jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish, fuqarolarga qonunga hurmat va qonun buzilishining har qanday ko'rinishiga murosasizlik munosabatini singdirishga qaratilgan. Ushbu sohaga zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng tatbiq etish, profilaktika inspektorlarining bilim darajasi va kasbiy tayyorgarligini oshirish, ular uchun munosib ish sharoitlarini yaratish, ularni bevosita o'zlariga biriktirilgan hududda xizmat turar joyi bilan ta'minlash, zimmalariga yuklatilgan vazifalarni bajarish natijadorligi uchun moddiy rag'batlantirish mexanizmlarini joriy etish borasidagi islohotlar esa pravardida vatanimiz tinch, xalqimiz farovon yashashini ta'minlaydi. Bugun ko'rsatuvimizda kasbini chinakam yaxshi ko'ruvchi xodim Sardorbek Qurqo'ziyev ham xizmatini yakunlab, xonadoniga kelganida farzandlari osuda tun bag'rida miriqib uxlayotganini ko'rib, yurt tinchligi naqadar buyuk ne'mat ekanligini va buni asrab avaylashda o'zining ham hissasi borligini sezib, yanada shijoat bilan vataniga xizmat qilgisi kelaveradi.